Ama ya salon bugün bizde yangi rolik, bugün bizde mehmon bor, hamma kutgan bora. Mana Abbos Bey Fayzullayev bilan unga qarshi challenge bo'ladi. Ko'ramiz endi. Darajalarni ko'rsatib, xudo xolasa. Davay. Davay, davay. Mana Mahani kuchini hozir endi bugun bilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'rib olasizlar bugun. Bugun bilasizlar, who is who degani bo'ldi. Ha! A toya! Bizda birinchi zadaniya penalti bo'ladi. Abbos 4 ta tepadi va biz bittana tepib chiqamiz. Hozir Osiyoning eng yaxshi o'yinchisi keldi. Eng yaxshi yosh o'yinchisi. Ko'ramiz endi hozir. Bu o'zimga ham vizif. Ko'ramiz nima qodirligini. Kimni darajasi qanaqa degan. Mana hozir birinchi man boshlab beraman. Urolmasligi haqqim yo'q, o'zim kerak. Davay, qaramizda chuchuk. Просто буду сильно. Так. Abbos Paruslov. Hammasi bu yoqda ko'rinadi. Davay, maha. Boshqacha narsa. O'zbekiston va Osiyoning eng zo'r o'yinchisi bilan birga bir chevon chiqdi. Urush kerak buni. Taktika. Bu nazil olur ki gerek valla bu. Bu videoyu başka için nasıl durup yiyin? Ben başladım. Mahmut ki telefon kılıyla. Mahmut ki telefon kılıyla. Kalem Paruslov. Mahmut все можно? Что-то давай, бей. Не, спокойно, пенальти, да? Хорош. Без шанс. Без шанс. Мах, бросам? Да, мага, бросам. Давай. Болла, без этой кинь задания, сам я охтырган задание. Задание. Не могу. Давай, пошли. Болла, без этой... Болла, без этой задания, тугады, счет тур. Я не слышал, охтырган Давай, давай, давай. Я не узун больше беру, ма. Oy. Hazır neçe fıtır aldı gol çıkar gitmez. Ben Mahfa. Vana! Uçuy! Önce her challenge ile Abbos çağırsak. Mahmut. Sen de zor tur adışına kadar. Uy! Ay! Aaaa! Çıtanga. Abbos zarba pozisyonu tuttu. Abbos. Peki. Lekin ikkita lider borligi ma'lum. Abbosning zarbasi va gol! Dahshat! Abbosbek Fayzullayev 37-chi daqiqada standart vaziyatdan super gol kiritayapti. Zo'r, zo'r. Gol. Ma'mahat. Uy! Karar.
Hazır shot op shot 7-7. Abbos yana 3 tur qoldi shtrafdan. Keyin boshqa zadan. Хорош vaqt. Da, da. Oo! Ha, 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 Hayır. Bolla, hoz bize de ikinci zadanya tugadi, shot 7-7 bo'ldi. Hoz ikinci zadanya sizlar yetdingiz. Yo'q. Yo'q. Bolla, bizda endi uchinchi zadanya hammaga yoqadigan burger ketdi. Burger. Arab to'yda qari. Ay. Oy! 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 Opsi shot 9-8 yutqizamiz. Hozir ajab ikkita gol urib. Opcha. Oy. Yaxshi deb bo'ldi. Mamat bundoq tutib qo'ydi. Ay, gapirmasdi. Opchidan o'tib keng o'tkazadi. Manimcha Ko'p gapiradi, devor orasida kursh bo'lmaydi. Bolla mana bizda 3-chi zadaniya tugadi. Off shot 10-8. 4-chi zadaniya 1-1. Ketdi. Ashama! Qoblida! U! Tango cho'zilib qoldi. Tornim qarmaydi. Vaqt tortib oldim. Ya da böyle lan kovulma lan ne gibi Tamam, normal. Ben o zaman adına bir yapar. Aldım o zaman bugün. Kottalıştır bu. Sen la vaşı oruç. Bunu bir sürü kimsin? Sakin ol. Bolla eslatib o'tamiz, Xudo xolasa 16 iyul kuni Namanganda Naboxor stadionida Qirg'iziston Medini komandasiga qarshi o'yinimiz bo'lib o'tadi. Hammani kutib qolamiz. Hamma namanganlik muxlislarni o'yinga taklif qilib qolamiz. Xudo xolasa yaxshi o'yin bo'ladi. Kelib qo'llab-quvvatlab turinglar. Hammaga rahmat. Hammani. Kelib
Kelish kerak, 100% kelish kerak. Bunaqa o'yinni qoldirish xato. To'liroq bomba qilib yuboringlar, davay. Mana bolalar, video ham tugadi. 4 ta zadaniyadan общий счёт 18 yutqizdik. Yaxshi zo'r bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Abbos, rahmat. Rahmat, katta taklif qilganingizga. Zo'r rolik bo'ldi. Kelajakda omad. Rahmat ham muxlislar bundan. Rahmat. Kelajakda faoliyatiga omad tilab qolamiz Abbosni. Xudo xolisa bunaqa o'yinlar bilan yana ko'p bizni xursand qiladigan umiddamiz. Rahmat. Nechta like bo'lsa yaxshi. Bo'pti bolalar, 20 mingta like yig'sak, yana kelishuv olamiz u vaqtlarga qarab. 20 mingta yig'masanglar bo'ldi ujum, tugat xolos. Hozir zaburdan chiqib ketamiz, bo'ldi, video tugadi. Agar 100 mingta yig'sa kim Ronaldo bilan, ha? Agar 100 mingta yig'sa. Ha, bo'lamiz.